bobom buyuk sarkarda, nomingiz yaranlar olis diyorida. Tarik sahifasin bezagan zotsiz, qalbimiz tubida yashagan notsiz. Kesh diyorida porlagan quyosh, yuragingiz to'la matonat va bardosh. Yurt uchun kurashib o'tdingiz yo'ldan, dushmanlar titradi sizning nomingizdan. Qilichingiz adolat uchun yalan, galabalar sari yurdingiz baland. Samarqand bo'ldi dunyo gavhari, unda aks etadi bobomiz sirri. Minolalar bo'y cho'zdi osmon sari, taraldi olamga yurtning bahori. Ilm fan ahliga berdingiz ehtirom, shu bois tarixda qoldingiz bardavom. Har bir yurishingiz jasorat darsi, avlodga merosdir urur nafasi. Temur tuzuklari dono hikmatdir, bugungi kun uchun ham katta qudratdir. Siz kurgan saltanat mashhur jahonda, nomingiz bitilgan oltin zamonda. Yurtni birlashtirib berdingiz qanot, elingiz topgandi siz bilan najot. Otlar dupuri yangrardi kenglikda, bayroqlar hilpirar edi yuksaklikda. Sarkardalarning eng buyugisi siz, qalbimizda mangu tirik va azizsiz. Dushmanga qahrli, do'stga mehribon, shu bois sevadi sizni har inson. Yillar o'tsa ham unutilmas nom, siz bilan faxr etar bugungi zamon. Ko'ksimizda porlar Temur yulduzi, yurtimizning baland bo'lsin ovozi. Ajdodlar ruhi bizga madadkor, kelajak sari chorlar takror va takror. O'zbekiston sizdan oladi ilhom, buyuk maqsadlar uchun bo'lamiz bardavom. Har bir yosh qalbida yonadi chiroq, siz qoldirgan yo'ldan yuramiz uzoq. Temur bobom deya kuylaymiz bugun, nomingizga atalgan bu go'zal tugun. Tarixning to'rida porlagan yulduz, siz bilan faxralar har bir o'g'il qiz. Qadamingiz tekkan zamin muborak, xotirangiz bizga doimo kerak. Gurur va shijoat bergansiz elga, shon shuhratingiz taraladi dunyoga. Asrlar o'sha ham yangraydi sado, Temur bobomizga cheksiz ehtirom va vafo. Siz bergan saboqni tutamiz mahkam, vatan muhabbati bo'lsin doim hamdam. Samarqand osmoni aytar bir kalom, Amir Temur bobom sizga ming salom. Qalblarda yashaysiz mangu va abad,
nomingiz porlayverar qiyomatga qadar.